Ziyofatda bir kishi ikkinchisini aroq ichishga da'vat qilyapti. Sen ichaver, gunohi mening bo'ynimga deydi. Bu holat kulgimni qistatadi. Lekin menda savol tug'ildi. Bir odam boshqa odamning gunohlarini bo'yniga olishi mumkinmi? Albatta, bu holat muhtaram tinglovchimizni kulgularini qistatgan bo'lishi mumkin. Lekin bu istehzo kulgusi bo'ladi. Bu yig'lash o'rniga kulganlik kulgusi bo'ladi. Biz o'z jamiyatimizda qadimdan mo'min musulmon bo'lib kelayotgan buyuk bir xalq ichida hozirgi kunda mana shunday Alloh harom qilgan, zararligini o'zi bilib turgan, o'ziga, sog'ligiga, oilasiga, jamiyatga va butun insoniyatga zarar bo'lgan narsaga pul xarajlab, pul sarflab uni ichib, o'zini balo-ofatga urayotgan odamni Alloh taoloning haqiga jur'at qilib, o'zidan boshqalarni ham ichishga chaqirishi, gunohini bo'yniga olishdek katta navbakorligini qilishi hammamiz uchun katta bir musibat, hammamiz yig'lasak arzugidek bir achinarli holatdir. Boshqalarga aroq ichishni da'vatini qilish, agar ba'zi bir kishilar gunohidan qo'rqib ichishdan bo'yin tortsalar, "Sen ichaver, gunohi meni bo'ynimga" deyishlik, bu Alloh taoloning huzuriga katta bir navbakorlik qilish, jur'at qilish hisoblanadi. Gunohni hisob kitobi vaqti kelganda birovni gunohini olish birovni xayoliga kelmaydi. Balki ota bonalini tanimay qoladi, ona qizni tanimay qoladi, bola otani, qiz onani tanimay qoladi. Hamma o'zi bilan o'zi avora bo'lib qoladi. Zarracha gunohini ham hisob kitobi bo'lib turganda dod deydi, voy deydi, shaytonga ag'darishga gunohlarini urinadi, lekin shayton ham o'zini oqlab, "Men seni majbur qilganim yo'q edi, o'zing menga ergashgansan" degan gaplarni aytadi. Bas shundoq ekan, bir odamning gunohini boshqa odam bo'yniga olishi mutlaqo mumkin emas. Balki bu yerda boshqa bir qoida bo'ladi. Kim bir yomon sunnatni qilsa yoki bir yomonlikka da'vat qilsa, qilgan ishiga yoki chaqiriqiga javob berib, boshqalar o'sha yomon ishni qiladigan bo'lsa, barcha unga ergashganlarning gunohi haliga chaqiriqni o'rnak bo'lgan shaxsni bo'yniga osiladi. Shu bilan birga qilganlarning gunohi zarracha kamaymaydi. Biz hozir muolaja qilayotgan holatda o'zining yonidagi kishisiga, tanishiga harom narsani, aroqni sen ichaver, gunohi meni bo'ynimga degan odamga albatta uning gapiga kirib aroq ichgan odamning gunohi bo'yniga tushadi. Uni demak jazosi o'zi ichgani yetmay boshqani ham da'vat qilganligi uchun chandon bir necha marta ortadi. Lekin uni gapiga kirib aroq ichgan ham gunohdan xoli bo'lib qolmaydi. Balki u ana shu odamning gapiga kirib Allohning gapini qo'yib ichgani uchun u ham jazosini tortadi. Shuning uchun yomonlikni qilmaslik kerak. Birovlarni yomonlikka chaqirmaslik kerak. Gunohi meni bo'ynimga degan gap mutlaqo noto'g'ri ekanligini tushunish kerak. Ba'zi bir kishilar, demak, gunohini u olsa, men gunohsiz bo'lib qolaman ekanda deb gunoh ishni qilishlari mutlaqo to'g'ri bo'lmaydi. Bu narsa hech demak yerda ravo ko'rilmagan, balki o'zini aqli bor, o'zini xushi bor, o'zi qilganiga o'zi javob beradi. Ana shu "sen ichaver, gunohi meni bo'ynimga" degan gapga ishonib ichgan bo'lsa, instant bo'lgan shaytonni gapiga kirgan bo'ladi va gunohini jazosini tortadi. Haligi "bo'ynimga olaman" deganniki esa o'zini gunohiga qo'shilib, boshqani gunohi miqdorida ham jazo olishi muqarrar bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bundoq narsalardan o'zi asragan bo'lsin. Bunday harom narsalarni xalqimizning ichidan yo'qotib
yuborishni Alloh taolodan tilab duolar qilamiz. Va mana bu savolda kelgan kishilarga o'xshash nabokor kishilarni Alloh taolo insof berib, to'g'ri yo'lga hidoyatga boshlashini so'rab duolar qilib qolamiz.